Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar, qadrdonlar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari va mana bunday egizcha ona bola ishqibozlari. Xo'p, obunachilar, bugun biz Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'ida Akmalxon do'stimiz ikki dona, o'sha ikki partiya o'ta zo'rlardan bor, egizagidan bor degan ekanlar, shu yerga съёмка qilgani keldik. Qodirxon. Akmalxon, yaxshimisiz? Charchamasdan kelib Mazangiz oldingiz. yaxshimi? Assalomu alaykum, Rahmat. obunachilar. Hammalaringga bugungi kun muborakli bo'lsin. Obunachilar, bugungi videomizga 3 partiya qo'y chiqadi. 2 dona ikizak, 1 dona sovuqni zo'ridan, zotga boqadiganini. Yaxshisidan. Qodirxon, bu birinchi partiya qo'yimizni ko'rsatavering. Birinchi partiya Birinchi uzunliklari partiyaga ham bir dona. Faqat bir dona, o'ta bir dona uzun. chiqaramiz. Faqat zo'rlaridan. Zo'rlardan. Mana bolasi qanaqa bularda, Akmalxonjon? Biri qo'chqor, biri sovliq. Biri qo'chqor, biri sovliq. Ha. Qaysi biri qo'chqor, qaysi biri sovliq? Mana bu qo'chqor ekan. Bunisi qo'chqor, bunisi sovliq. Ha, mana bu sovliq. Qo'chqor, bunisi qo'chqor, bunisi sovliq. Onasi ham o'ta katta narsa. Onasini ham suyagi uzun, iliklari baquvvat, mana ketvoshlari ham o'ta go'zal variantdan ekan. Qo'yimiz uzun ekan. Suyagi katta ekan. O'ta zo'r. Qo'y keyin chas. Chas. Yuzlarini ko'rsatma. Quloqlari ham, yuzlarini ham qarang. Quloqlari butun. Yuzlari ham o'ta zo'r. Akmalxon aka, bularni kelganiga qancha bo'ldi? Ya'ni 2 kun bo'ldi. 2 kun bo'ldimi kelganiga? Yeb ishlar sinovdan o'tdi. Yeb ichlar sinovdan o'tdi. Garantiyalari bor, bir haftagacha sinov olishaveradi. Garantiyasi bir haftagacha bor ekan. Xo'p, metr bor bo'ylarini o'lchab beraylik bir. Metrda aka. Bo'shlari butun. Obunachilar, mana yerdan Ko'rsating. Mana 80 plyus ekanmi? 80 plyus, mana 80 plyusga olishaveradi. 80 plyusga oshaveradi. 83, 84 shunaqa chiqdi. Shunaqa ekan, 80 plyusga olaverasizlar. Hozir qo'yimiz tortilib turganiga qandaydir namassa bo'lib turibdi. Ya, haligi Uzunligi ham bo'lib qo'yib turibdi. ko'ring mana. Uzunligi ham Hamma qanaqa? реальный Uzunligi? bo'lsin. Bo'yinmi? Ko'rsating. Bu yog'i ham Ha. 80 plyus. 83 ga 84 shunaqa qo'y. Xo'p. Uzunligi 86, 87 chiqib qolar ekan. Ha. 86, 87 chiqib 80 qolar plyusga ekan. olishaveradi. Ikkala tomoni. Mana shuni ham ko'rsatib qo'ying. Hamma yo'q реальный bo'lsin. Tishi qani? Mana, obunachilar, tishi endi ikki tishdan to'rt tishga chiqaribdi. Yonidagi ikkinchi bolalari. Yonidagi ikkinchi bolalari egizakcha ekanda. Go'zal bergan, ha, shunday. O'ta zo'ridan ekan. Tavsiya etamiz. Xo'p, bularda narxlari-chi, narxlari qanaqa, Akmalxon aka? Narxlari dollarda emas, so'mdagi, bizda har doimgidek narxlarni arzon qilib 8 million 500 mingga chiqarib beramiz. Yengil qilib. Qo'lni bering. Necha pul dedingiz? 8 million 500 mingga tashlab qilib. 8 million 500 mingga ancha ko'payib ketadi. Yengillatib berasiz, telefon qilganga xayrini qilib berasiz. Vallahi xayrini ham qilib beramiz yengil. Ozgina. 8 million so'mga O'zbekiston bo'ylab доставка si. Yo, undan kamayib ketadi-yu. Kamayib ketmaydi. Anchagina. Biz bo'lsa bo'lsin, biz obunachilarga bo'lsin 8 millionga O'zbekiston bo'ylab. 100 ming so'm o'tib beraman, 50 100 ming so'm, 50 ming so'm sizni qo'lingizda rol o'ynamaydi. Bitta 200 ming o'tib beraman borani. Ey, 8 million 300 mingga. 8 million so'mga O'zbekiston bo'ylab доставка si. Yo'q. Meni gapimni bo'lsangiz, ey Akmalxon aka. Danga unda kamayib Gapni ketadi. bo'lmang. Qo'yni ko'rib oq bildim o'zi qanchaligini. Bo'ldi, unda kamayib ketadi. Ancha kamayib ketadi. Kamayib ketmaydi, qo'lni bering. 8 million so'mga O'zbekiston bo'ylab, u yog'i kelishilgan holda O'zbekiston bo'ylab Yo'q. доставка si. Anchagina unda jo'rib ketadi menga, Qodirxon. Odamni qiynamang, gapiring. 83 ga ketdi. 83 emas, shu 300 ming tekis bo'lsin Keyin videoni obunachilarga. qisqa qilaylik, mana qo'yam pattir-chutur qilyapti, jonivor, o'ta Bo'pti, chap. sizniki ham emas, meniki ham emas. 8 million 100 ming so'mga O'zbekiston bo'ylab доставка si. Yo'q. Ey Akmalxon aka, 8 million 82. 8 million 100 ming so'mga O'zbekiston bo'ylab, 8 million 100 ming so'mga O'zbek bor aka, barakasini bersin obunachilar. Aloqaga chiqaveramiz, shoshilamiz. Bundan keyingi partiyaga ham bormi? Egizagidan bor yana. Yana egizagidan bor. Shoshilamiz, ketdik biz ikkinchi partiyaga. Obunachilar, ikkinchi partiyamizga egizidan Yana egizidan. Yana bitta egizdan. Yana so'raganlarga yanasidan. Yana bitta mana. Toza kashtandan so'raganlar uchun bu. Mana shularning toza sim O'zi uchun tullaydi o'ta bu. go'zal Mana variant. bollarini ham ko'rsatib. Qarang. Bollarini O'ta qarang. go'zaldan ekan. Bollari ham mana. Jonivorlar. Kitoshini ham qarang, ikki Havasga bolasi. boqaman deganlarga Qodirxon bular. Qarang. Ha, jonivor. Yuzini qarang. Onasini qarang, onasini bir xil. Onasini ko'rsating. Onasining yuzini qarang. O'ta noyobidan faqat kashtandan boqaman deganlarga. Akmalxon aka, buni yoshi qanaqa? Yoshini buni ham ko'rsatamiz. Realni ya? Realni bo'lsin. 6. Gap yo'q. Uchinchi bollari. 4dan 6taga chiqaribdi-ya. Chiqardi, ha. To'rtdan oltiga. Buni ham bo'yini ham. 4dan 6taga chiqaribdi. Gulliklari ham to'zi, uylari ham baquvvat, yaxshi narsa ekan, obunachilar. Mana qarang. Ko'rsatingchi buni ham bo'yini. Realni bo'lsin, hamma narsasi mana. Mana yerdan, ha, mana obunachilar. Yerdan xo'sh. 76 ekan, 75 plusda. 75. Uzunligini ham ko'rsating endi. Ushlangi. Uzunligi. Uzunligi uzun mana. Bo'yidan mana ko'rsating. Mana obunachilar. Uzunligi 80. Uzunligi ham 80 ekan. Uzunligi 80. Gap yo'q. Shoshilamiz, aloqaga chiqamiz obunachilar. O'ta zo'r variantdan ekan. Mana obunachilar, bolalari ham ikkosi ham. Pashti bular ham o't yeb qolgan ekan, ha, bolalari ham. Yoniga ancha kirib qolgan ekan. Bolalari ham qo'chqor sovliq bunisi. O'ta go'zalidan ekan. Bolalari, qara. Bolalari qo'chqor sovliqmi? Bolalari ham, buniki ham qo'chqor sovliq. Lekin narigidan katta. Mana obunachilar. Bunisi qo'chqor, bunisi sovliq variantdan ekan. Shunaqa, o'sha qaysi- Bolalari ham ancha katta bo'lib qolgan ekan. Shunday. O'ta zo'r ekan. Mana inasini ham qarang. Go'davoshlari ham hamma yoqlari kelishgan. Akmalxon aka, bularni hammasi narxida. Narxi ham arzon. Necha pul? Yebishlarni ko'rib turibsiz mana. Mana yebichlari ham bunga ham kafolat berasiz. Ha, u garantiyasi bor. Garantiya berasiz. O'ylanmasdan. Narxini gapiring. Qo'lni bering. Ko'rdingiz qo'ydi. Narigidan bo'yi sal kichkinaroq xolos. Lekin Shunaqa. bollari katta. Shunaqa. Bu ham shu narxga ketaveradi. Ey, Bu ham shu narxga ketaveradi. O'ylanmasdan. nagil-nagil gapirasiz. Yana bundan qanday nagli gapirish kerak? Nagli-nagli gapiring Akmalxon aka. Bundan narsani qanday nagli gapirish kerak, Qodirxon? 7 million so'mga dastavkasi O'zbekiston bo'ylab. Qo'ydi o'zim yemlab o'raman anaqa narx bo'lsa, Qodirxon. Ey, Qo'y o'zim uyimda turaveradi. Kanal yangi, ko'p chiqarmaslik kerak. Mana u Qancha qo'yni o'tib berasiz? qarang Qancha o'tib berasiz? siz. 100 ming o'tib beraman. 100 ming, 200 ming bilan ish bitmaydi. 100 ming o'tib beraman. Yo, ish O'zi bitadi. obunachilar dangal-dangalgalik qiladi, oladi. 8 million. Qo'ydi chiqar deyishadi, shunday uylarga. O'sha boradi. qo'yingizda 100 ming kam xolosmi? U qo'yingizni qarang, u qo'ydan ancha Siz kichkina. mana qo'zlari qarang, qayda kichkina Qo'zlari ozgina dadilroq xolos. Yeyishini ko'ryapsiz qo'zlaringiz? Yo'q, endi Akmalxon aka, yengillatasiz. U boshqa talab so'rang siz. Siz odam 7 million 200 ming so'm, 200 ming ustiga qo'shdim bersangiz agar mabodo. Gapiring, 7 million 200 ming so'm qo'shdim. Mana 200 ming so'm qo'shdim. Dangal-dangal qo'shasiz u narxga. Keng bering, keng. Bo'pti, ey, tortishganimizdan foyda yo'q. Video cho'zilib ketyapti. Obunachilar oxirigacha ko'rmay qoladi. 100 ming emas. Bo'pti, yana 200 ming o'tdim. 200 mingda qancha bo'ladi? 7 million 800 ming. 7 million 800 ming. Bor aka shuni. 7 million 300 ming. Ey, Siz qo'shaverasiz, vashfas so'radingiz. Men Lekin mana 7 bu million qo'yni 300 menga mingga ko'tarib ko'ngil qo'yishim ko'taradi obunachilar tarafidan olgan holda. 7 Kanal million yangi. 700 ming so'mga xursand bo'ldim. 7 million 700 ming sam 7 million 300 ming so'm. Ey, tushing. Yana Stop. qancha tushay? Tepadasiz. Ikkinchi qavatga chiqib oldingiz, zinadansiz. Ya, siz yerto'laga tushib ketasiz unda. Gapiring. Bo'ldi, men gapirdim. Siz qo'shing, beraman. Shunday turishda ish bitmaydi. Qo'shing beraman. Bo'ladiganini aytaman. Yangi. 7 million 400 ming so'mga. Qodirxon. Bo'ldi, bergingiz kelib turibdi, ey. 7 million 400 ming so'mga. 7 million 600 ga ketdi mana. Ey, 7 million 400 ming so'mga. Endi bo'lmaydi. 7 million 400 ming so'mga dastlabkasi vodiy bo'ylab. 7,5 ga. 7,5 ga dastlabkasi qaygacha? O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab baboraga barakasini bersa obunachilar 7 million 500 ming so'mga ketdi mana. Bolalari ham ancha hashaka kirib qolgan ekan. Mana bolalari ham. Qarang. Turish qarang, bolalari ham toza kashtandan. Bir xil. Haqiqatdan onasi bilan bir xil ekan, jun tulayapti ekanda. Shoshilamiz. Shuni telefon Aloqaga qilib, chiqamiz. chiqar desa bo'ldi. Tamam. Telefon nomerlar ekranda qoldiramiz a. Bundan keyin yana bittasi bor, video tugamaydi. Bundan keyin faqat zotga boqadigan sovlig'imiz bor. Zotga bor. Bitta keldi o'zi. Gap Mana yo'q. ko'rsatamiz. Ketdik mana 3-partiyamizga. Mana obunachilar 3-partiyamizga qo'yam o'ta go'zalidan qarang. Quloqlar qarang. Borib. Qo'yib yuboring, qo'yib yuboring qulog'ini. Ana obunachilar turishini qarang. Yuzlari ham oq yuz o'ta go'zalidan. Mana Gap bu yo'q. yog'ini ham bir ko'rsatingchi siz. Bu yog'i o'ting. Bu nima deyapti endi? Mashalloh. Ey, hoji akalar, boqsalaring mo'ndag'asidan boqinglar, mo'ng qarang. Qani bitta realni bo'lsin. Gap yo'q. Qulog'i nechi? Qulog'i kalsodan. Qo'lingizdan, u narigi qo'lingizdan. Mana. Ko'raylik, ana. Obunachilar. Gap yo'q. Mana. Mana 18. buni qulog'ini uchi 18 chiqyapti mana. 18. Mana 18. Mana junni ko'rsating. 17 ga ham Junni. olaverasizlar. Mana qarang. O'zi to'laydi borib. O'ta Hali go'zalidan ekan. qo'zi bu. Endi barra juni to'kdi bu. Fonni to'kdi. Uzunligichi, uzunligi. Hamma yo'g'ini realni qilamiz a biz. Realni Mana. ustida bo'lsin. Mana. Uzunligi mana obunachilar. Uzunligi 87, 86. Telefonni mana bunday ushlab. Mana. 83. 80 pils. 80 plisga olishar 80 ekan. pils olishaveradi. Endi mana bu yog'i. Bo'ylarichi? Bu yog'i olib o'ting, bu yog'iga. Qodirxon, mana yerdan ko'rsating, yerdan. Yerdan mana. 75 pils. 75 plyus. Bu ham 75 pils. Gap yo'q. Obunachilar aloqaga chiqamiz. Xo'p. Buni narxi necha pul deyapsiz, Akmalxon aka? So'mda Qo'ydi, qo'yasizmi, ko'rsating. dollardami? Qodirxon, to'g'risini aytadigan bo'lsam, bu dollarda kelgan. Dollarda kelgan. Dollarda kelgan o'zimizga. O'zimiz olib kelganmiz-da buni, boshqa turgan qo'yimiz emas. Ha. Dollarda kelgan, buni ham dollarda qilib, yo'lida qilib aytib beramiz. Ha, bo'ldi. Ya so'mda aytaylikmi? So'mda aytavering Akmalxon aka, O'zbekistonda Bo'ldi. turibmiz. Bo'ldi. Xo'p, Akmalxon aka, kelganmiz, lekin bo'p so'mda aytamiz. Yo'tal bo'tallariga garantiyasi bor. Hamma narsasiga garantiya. Joniga garantiya yo'q, sog'lig'iga, yeb ichishiga, hop, oyoq, uni oyoq og'riydi deyishadi-yu, unaqa narsasi yo'q qo'yda. G'o'g'a mana bu yerga baylab qo'yganimiz sababi qo'y bor-u, o'ta chas. Odamni ko'rsa shunaqa tez ketadigan bor-u, uchib yuborar ekan. O'ta tez ketadigan qo'yimiz. Ha, buni narxini necha pul qo'yasiz? Narxini Akmalxon arzon aka? qo'yaveraman. Narxini necha pul qilib berasiz? Narxini var, suv tekin qilaman. Suv tekin. Boshida aytdim, so'mda aytaman dedimi? So'mda aytaman dedingiz. Dollarda yegan bo'lsam so'mda aytaman. Gap yo'q, meniki ko'shlarni ham qarang. Qo'lni bering. Kedimba. Ulan videoni qisqa qilaylik. Qo'lni beringda. Videoni qisqa qilib so'ramidan qilib aytaymi? So'ramidan qilib. 5,5 ga ketdi-da. O'zbekiston bo'ylab. Akmalxon aka 5,5 ga ko'plik qilib Yo'q, ketadi. savdolashmaydan qilib aytdim. 6 million emas. O'zi buni 600 dollar Xo'p, qo'ymoqchi. Samarqandgacha to'g'risi. dastlabkasi. O'zbekiston bo'ylab deyapman-ku. Bo'ldi, gap yo'q. Babaraga barakasini bersin. Shu kanalga O'zbekiston obuna bo'ylab- bo'lib, like bosib tursa bo'ldi. Qodirxon o'zidanman desa, xayrni ham qo'yaveraman. Tamom obunachilar. Aloqaga chiqamiz. Qo'ylarimiz xudo xolasa zo'r. Bu oxiri partiya Akmalxon aka. So'nggisiga. Chiqaryapmiz buni. So'nggisiga ham ko'rgan odam bor-ku. Baraka topadi. Gap yo'q. So'nggisiga ham o'ta so'nggisidan ekan, o'ta go'zaldan ekan. Like bosib qo'yishaveradi, tirsinlar. Gap yo'q. Gap yo'q. Aloqaga chiqaverasiz. Bugunga shular. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizga yangilar kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Bizni kuzatganlaring uchun, ozgina vaqtlaringni ajratganlaring uchun hammalaringga rahmat aytib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.